Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, aziz muxlislar. Mana ro'zadan ham bugun 14-kun. Erik gul ochib qolibdi. Do'stlar, mana sizlarga gullagan daraxtlarni ko'rsatib o'tamiz. Siz kanalimizga obuna bo'lib, like bosib qo'ying do'stlar. Mana do'stlar, shunday gullab qolgan bu. Mana ko'ring. Mana bu ham bodam daraxti. Mana shu ham gul ochib qolibdi. Do'stlar, ko'ring va tomosha qiling. Mana bu ham bodam daraxti. Hamma zotlari gullab qolibdi. Erik, shaftoli, hamma zotlar. Bu da juda ham chiroyli bu gullar. Qarang do'stlar. Ko'rayotgan do'stlarga aytaman, like bosib qo'ying, bittagina like. Hech nima bo'lmaydi, bittagina like bosib qo'ying. Mana bu ham erik. Mana do'stlar, juda ham chiroyli u. Oppoq qordek bo'lib qolibdi do'stlar. Mana bug'doylar ham yam-yashil bo'lib qolibdi. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ying.